Ohangaron shahri, Toshkent davlat texnika universiteti energetika va mashinasozlik fakulteti Olmaliq filialida Toshkent viloyati statistika boshqarmasi tomonidan aholini ro'yxatga olish mavzusiga bag'ishlangan davra suhbati tashkil etildi. Hozir shu haqda. Har bir davlat o'zining demografik holatini, aholining ijtimoiy iqtisodiy ahvolini, yashash sharoitlarini chuqur o'rganishga intiladi. Bunday ma'lumotlar esa faqatgina tizimli va ilmiy asoslangan ro'yxatga olish ishlari orqali olinadi. Bu jarayonda har bir fuqaroning ishtiroki bilangina jamiyatdagi muhim ehtiyojlar aniqlanadi, resurslar oqilona taqsimlanadi va rivojlanish strategiyasi puxta ishlab chiqiladi. Shu bois yurtimizda aholini ro'yxatga olish masalasiga alohida e'tibor qaratilib, bu borada aholi xabardorligini oshirish maqsadida targ'ibot tashviqot tadbirlari ham izchil olib borilmoqda. Mazkur tadbir ham ayni shu maqsadda o'tkazildi. Davra suhbatida biz faqat aholini ro'yxatdan o'tkazish emas, balkim statistikani faoliyati to'g'risida ham ma'lumotlar berib o'tdik. Statistika nima uchun davlatimizga kerakligi va aholini ro'yxatdan o'tkazish ham nimalar berishi to'g'risida tushunchalar berib o'tdik. Aholini ro'yxatdan o'tkazish bizga O'zbekiston Respublikasining ijtimoiy iqtisodiy istiqbolini rivojlantirish bo'yicha yordam beradi. Statistika organida esa barcha ma'lumotlar jamlanishi, qanday ma'lumotlar yig'ilishi to'g'risida ham tushunchalar berib o'tdik. Davra suhbati davomida respublikamizda o'tkazilayotgan aholini ro'yxatga olish jarayonining mazmuni, ahamiyati hamda bosqichlari haqida keng ma'lumot berildi. Mutaxassislar aholini ro'yxatga olish bu faqatgina son raqamlar jamlanmasi emas, balki butun mamlakatning iqtisodiy, ijtimoiy va demografik rivojlanishi uchun muhim asos bo'la olishini ta'kidlashdi. Zero ushbu jarayon natijasida aholining yoshi, jinsi, millati, ma'lumoti, ijtimoiy holati, mehnat bilan bandligi, yashash joylari, uy-joy sharoitlari kabi ko'plab ma'lumotlar aniqlanadi. Davra suhbatida O'zbekiston aholisini doimiy ro'yxatga olish, hozirgi vaqtdagi tug'ilish soni, shu bilan birgalikda sanoat korxonalari jarayonidagi statistik ma'lumotlar hamda talabalarimizga kelajakda statistik ma'lumotlar bilan ishlay olish ko'nikmalari haqida ma'lumotlar berib o'tildi. Ushbu davra suhbati davomida talabalarimiz o'zlariga kerak bo'lgan ma'lumotlarni ga ega bo'lishdi. Talabalarimiz bunday uchrashuvlarda asosan o'zlarini ijtimoiy hayotda kerak bo'lgan masalalar haqida ko'nikmalarga ega bo'lishadi va bu ko'nikmalarni kundalik hayotda qo'llay olishadi. Biz bu suhbatdan o'zimizga juda ko'p ma'lumotlar oldik. Doimiy ro'yxatga olish tadbirini bosqichlari qanday tartibda o'tkazilishi va umumiy O'zbekiston Respublikasi aholisi haqida umumiy statistik ma'lumotlar oldik. Tadbirda ro'yxatga olish qanday amalga oshirilishi borasida ham batafsil ma'lumotlar berib o'tildi. Ushbu jarayon bir nechta asosiy bosqichlarda olib boriladi. Har bir bosqichda aniqlik, ishonchlilik va texnologik zamonaviylik asosiy tamoyil sifatida belgilangan. Shu bois hozirda jarayon zamonaviy axborot tizimlari asosida tashkil etilmoqda. Tadbir so'ngida talabalar va professor o'qituvchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi.